2000 demaymiz. 1500 ham demaymiz. 1300 ham demaymiz. 1000 duvar aka, 1000 duvar. Mazza qilsin. Mana Peppada Alloh, mana shu bola ko'rgan ham yo'q, bilgan ham yo'q, mana 1000 dollar bilan olib ketaversin. Yap, yaka. 1000 dollar, 1000 dollarga Nexus 3 hurmatli obunachilar, voy! 1000 dollar bilan olsinlar mana. 1000 dollar bilan. 1000 dollar bilan oylik to'lovi 221 dollardan tushadi. Mashinani 2020-yil qada oylik to'lovi 193 dollardan. 193 dollardan Spark. 20 yil ham do'stlar. 2020 radnoy. Toza kraska. 71 ming yurgan 100% radnoy mexanika Spark avtomashinamiz. Marhamat. Bemalol kelib olib ketishingiz mumkin. 750 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 190 dollardan tashkil qiladi. Bemalol kelib ketishlari, kelib ko'rib olib ketishlari mumkin. 5 yil 190 dollardan. Bosh to'lov 2750 dollar bilan. 3 yil esa boshidan 2500 dollar to'laydilar. Oylik to'lovi 287 dollarni tashkil qiladi. Barcha xarajatlari ichida bitta pasport kazirka aka singillarimiz uchun 12800 ham demaymiz. Mehribon xalqimiz uchun, yurtdoshlarimiz uchun 12500 ham demaymiz. Sindirib yuboring aka parchalar. Aziz yurtdoshlarimiz uchun skidka e'lon qilganmiz. Kelsinlar, ko'rsinlar, kafelarimiz tekin, choylarimiz bor, obedlarimiz shu yerda, gostinitsalarimiz muhayyo, tekin barchasi. Opa singil aka-ukalarimiz uchun, yurtdoshlarimiz uchun 12400 dollardan raspradaja. Marhamat. Bizi rasxoti hammasi ichida 170 dollardan oyiga pul minyapti. 170 dollarni ko'chada taksiga ham berib yuribdilar-ku. To'g'ri aka. Yana to'g'rimi? To'g'ri aytyapsiz. Endi imkoniyati bor, to'la oladigan bir sharoiti bor odam bemalol olsa bo'ladi. Qo'rqib yurgan, ishlashni bilmay, masalan, to'la olamanmi yo'qmi deb yurgan odamga, u insonga yordam beruvchi odam bo'lmasa, avtokredit olmasligini maslahat beraman. Avtokredit oluvchi insonlar shu plani bor, o'ylab qo'ygan yo nima deydi, qo'rqmaydigan, akukasi yonida bo'lgan insonlar yana olishlarini tavsiya bergan bo'lardim. Gaplaringiz bilan oylik to'lovi 190 dollardan marhamat, radnoy qaytarilmagan, probeglari uzilib haydab kelinmagan, aniq 100% garantiya zadnimosi almashilmagan lab avtomashinalarimizni kelib olib turdi. 12 da keladimi o'sha klient? Men javob berib aytaman. 11 gacha kelgan klientni shu kuni chiqarib yuborishga o'zidan qanaqadir muammolar chiqib qolmasa, avtokredit masalasida soat 11 gacha, abetda 11 gacha kelgan klientlarni chiqarib yuborishga 100% kafolat beraman. Agar o'zi tarafdan muammo bo'lmaydigan bo'lib, biz tarafdan muammo bo'lib qolib, masalan, qanaqadir endi bizdagi muammo bo'lmaydi, avvalambor xudoda muammo bo'lib qolib, ertasi kunga qoladigan bo'lsa, har qolgan kuni uchun kamida 100 dollar bo'lmasam 200 dollar qaytarib beraman. Gap-gap, hech kim ayta olmaydi bu gapni. Bir kunda chiqarib bermasam, har qolgan kuni uchun 100-200 dollar pul to'layman. Mana bu boshqacha guring bo'ladi-da. Yo'limda sen ochilding ko'ngil og'imda. Shunda ko'zim ko'rdi bahorni. Endi esa aziz yurtdoshlar, bugungi xudo xolasa videomiz bu vashe super bo'ladi. E'tibor bergan bo'lsalaring, mashinalarda skidka deb yozilgan, har bitta skidkamni xudo xolasa narxidan bor-ku, baravandi o'ti alovchi chiqib ketadi xudo xolasa. O'zlaringiz xudo xolasa kuzatib borasizlar bu yog'ini. Skidka sindirib tashlaymiz. Narx navolar bor-ku. Biz orzu qilganday, biz niyat qilganday просто super sinash, super sinish deb aytamiz. Buni nomini super sinish deb aytamiz, a? Xudo xolasa. Xudo xolasa yurtdoshlarga va'da qilgan edik, naq navolarni sindiramiz birgalikda deb turib, xudo xolasa biz o'ylagan niyatlarimizga yetyapmiz. Avtomashinalar bora-bora
tan narxiga salon bahosiga tushib boryapti. Ancha tushyapti, zo'r tushyapti. Juda zo'r sinish bo'lyapti. Gap yo'q. To'g'ri emasmi? Bu ham yurtdoshlar xalqimiz uchun. To'g'ri. Hurmatli vatandoshlar, o'zlardan qolar gap yo'q. Har kelganimizda videoda yangi sonida Rahmon aka yangilik bilan tinib tinchmas, lekin aka bitta tomonga qo'yib qolaman, shuncha energiyani qayerdan olasiz? O'zi 3-chi hafta salonda ochish tarafasida yuribsiz. Istoriyalaringiz ko'ryapman. Bir narsa qilib o'yingiz hali dekorativni buni sarf qo'yib qo'ygan ekansiz, yana bunaqa narsalarga ham boshlayapsiz. Xudo xolasa shu oyda ichiga opshi 5 ta salonimiz bo'ladi. Shu oyda hisobiga. Azlashmay aka. 1 oy. Yoki 2 oymi, xudo xolasa tez orada shunday qilaman, barcha avtosalonlarim mashinani olingan tan narxiga savdo qilishadi. Xudo xolasa. Mashina nech pul olinib turgan bo'lsa, shu bahoda sotishadi. Avtokreditchi akukalarimiz xafa bo'lmaysizlar. Ming bor uzr so'raymiz. Sal dillaringizga og'ir botib qolishi mumkin. Shuning uchun xafa bo'lmaysiz. Ba'zi bir negativchilar uchun. Lekin bunaqasi tarixda bo'lmagan aka. Agar buzib tashlaymiz. Avtokredit tarixini buzaman deb va'da qildimmi? Gap yo'q. Buzamiz. Arqasidan keyin tuzamiz, to'g'rilaymiz. Nima dedingiz? Xalq mazza qilsin degan joyim bor-ku. To'g'ri emasmi? Mazza haqqa mazza bo'lsin deganda. Shunday. Sizlar bo'lsa har doimdek do'stlar, do'st dushmanni oldida bittadan poddershka, layk. Kommentariyaga shunaqa so'zlarni yozinglar bor-ku. Motivatsiyani bir bo'lsin. Kommentariyani har bir kanalga qo'yilayotgan kommentariyani akamiz o'zlari o'tirib olib sekin o'qiydi do'stlar. Yozayotgan kommentariyalardan motivatsiya olib, bundan ham kerak bo'lsa o'zini narxidan ham tushirib olsa xudo xolasa. Tushiramiz xudo xolasa. Kommentariyalarni o'qiyman men 98% 5 gap yo'q. Layk bosgan qo'llari og'rimasin iloyam. Yaxshi so'zlarni yozishadi, men ko'p kuzataman. Masalan, ko'p avtokreditchilarni ko'raman, ko'pchiligini misol. Endi uni o'zlari bilishadi. Mashinnik deyishadi, aldisan deyishadi, firibgarsan deydi, uxlatgansan deydi, ko'p yozishadi. Boshqa kreditchilarni ham kuzatamiz, ochiqcha. Ular ham meni kuzatishadi, men ham ularni kuzatishaman. Endi asnonlarni kuzatamiz, masalan, krupniyroqlarni kuzatamiz. O'sha uchun xudoga shukr bizga nisbat ularga ko'pchiligiga nisbatan bizda juda ham kam negativ yozadigan. U negativ yozadigan bizga kam o'sha negativ yozib turganlar ham ular qanday insonlar? O'sha avtokreditchilarning yaqinlari, tanishlari yoki o'sha avtokredit sohasida yurganlar. O'zlarini niki yo'q, o'zlarini o'sha nimasi yo'q, nomi yo'q, ismi yo'q. Ichiga kirsang nima deydi? Bitta 10 ta odam turibdi, qolgan narsa yo'q. Yangi ochilgan profillar. Shuning uchun men ularga e'tibor beraman. Mayli, ularga ham sog'lik tilaymiz. To'g'ri aka. Endi xalq orasida bitta gap bor, mevali daraxtga tosh otiladi deydi. Shunday. Xuddi shuni senga. Lekin juda ham xursandman, qisqa vaqt ichida bizning so'zlarimiz trendga chiqib ketdi. Bizda hamma joyda gapimiz yuribdi. Lekin bironta yomon video chiqarmaganlar. Men blogerlar ham chiqargan video Novoychidan tortib to video kamerachigacha, video kamerachidan tortib moshinchigacha, moshinchidan tortib ekskvatorgacha, ekskvatorchidan tortib bitovoy texnika, mebelchigacha hammasi meni gapimni ishlatishyapti. Gap yo'q. Omadlarini bersin. Boshqa avtokreditchilarga ham shunday omad degan so'zini tilagan bo'lardim. Ularni ham so'zlari, shirin so'zlari shunday trendga chiqishlarini tilab qolamiz. Bugun yurtdoshlar uchun super aksiya qilib beraman. Maza qilishsin. Videoni oxirigacha kuzatishadi, xudo xolasa. Videoni o'rtasida ham, oxirida ham, boshida ham qiziqarli, ajoyib bo'ladi, do'stlar. Do'stlar, yaxshilab joylashib olinglar. Qora choy, ko'k choy bemol damlab, bu videoda oilaviy ko'rsalar bo'laveradi. Chunki bu videoda do'stlar odobnomadan ham dars o'tiladi, motivatsiyalar ham beriladi, do'stlar, tanqiddan bo'ladi, o'zingizdan qolar gap yo'q. To'g'risi men ko'p gapirsam baribir bo'lmaydi. Undan ko'ra kommentariyaga yozyapti, odamlar yozgan yozyapti, aka serialni singari tomosha qilyapman, Rahmon aka. Moshinam mayli, lekin o'zga muxlisman deyapti. Shu narsani aytib qo'yishim kerak, mendan juda ko'pchilik men bilan ko'chada ko'rishadi, gaplashishadi. Buxorolik do'stlarimiz, meni kuzatib boruvchilar, ko'chada ko'rishib qolgan aka-ukalarimiz, siz ko'rib turgan bo'lsangiz, sizlarga alangalik salom. Albatta, Qashqadaryolik do'stlarimiz, usto yigitlar. Sizlar bilan uchrashgandim, sizlarga ham usto yigitlarga salom, albatta. Voyennidagilar, sizlar bilan ko'rishgandik, ularga ham alangalik salom. Xullas, barcha meni tanigan ko'chada ko'rib, albatta YouTube'da sizlarni yashash manzillaringizni aytib o'taman deb va'da bergan edim. Barchalari meni ko'rib turgan, men bilan ko'rishgan ko'chada aka-ukalarimizni
hammasiga salomlar bo'lsin. Ishlariga omad. Omad yor bo'lsin. Har bir ishimizni boshlar ekanmiz, hammani omadini bersin Xudo. Endi esa aziz yurtdoshlar, bir maza qilinglar. Ketdik. Demak, ham gapiramiz, ham amalda qilamiz. Chiroyli so'zlarimizni aytamiz. Spark avtomashinasi 2020-yil mexanika avtomashina 71100 kilometrni yurgan. Mashin ideal sostenada, ravnoy ekan. Ideal benzinda turibdi, toza deyilgan. Skidkaga qo'yildi. 2020-yil mexanika Spark o'zini bahosiga 8700 dollarga olganman, 8700 dollarga naqd pulga qo'ydim. Avtokreditga ham 8700 do'stlar. 2020-yil mexanika. Faqat ulgurib qolasizlar. Mana qo'yibman, naqd pulga 8700 o'zini olingan narxi raspradaja. Skidkada bosh to'lovi 1800 dollar bilan barcha xarajatlari ichida oylik to'lovi 290 dollardan 3 yilga. 5 yilga bo'ladigan bo'lsa 5 yilga bo'ladigan bo'lsa 2000 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 193 dollardan. 193 dollardan Spark. 20 yil ham do'stlar. 2020 radnoy. Toza kraska. 71000 yurgan 100% radnoy mexanika Spark avtomashinamiz. Marhamat. Bemalol kelib olib ketishingiz mumkin. 5 ta uramiz bitta. Like bosib qo'ysalaring bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. Xo'p, bu ham skidkada, aka? Bu ham skidkaga. Gap yo'q. Xo'p, bu avtomashinamiz mexanika. Aha. 2022-yil. 2022-yil mashin. Oldi orqa kapotida pitno bor. Pitno. 39400 km yurgan. Yili 22-yil pitno kraskasi bor. Bizlar aytamiz, bizlar yoshirmaymiz. Mana qirilgan, mana chizilgan demaymiz. Pitno kraskasi bor. To'g'risida bunaqa narsalarni hech qayerda aytmaydilar. Men aytib beraman. Aytsa oladi baribir. Qop ketmaydi. Bu chiriydigan narsa emas. Pitno degani bitta detalda deyilgan emas. Yo kapotda bitta o'zida deyilmayapti. Kusok deyilyapti. Mana shunday kusok. Bu degani mashinada udar bor degani emas. Aziz yurtdoshlar, bu avtomashinamiz 2850 dollar bilan chiqadi. 211 dollarni tashkil qiladi 5 yilga. 3 yilga bo'ladigan bo'lsa 2650 dollar bilan chiqadi barcha xarajatlar ichida. 316 dollardan 3 yilga 2022-yil Spark mexanika skidkada tan narxi 9600 dollar. O'zini bahosi bemalol kelib ketishlaring mumkin. Raspradaja e'lon qilamiz. Bemalol kelishlaring mumkin. Do'stlar, bosaveraksa. Rahmonul aka orada har videomiz boshida aytib qo'yadi. Bugun sanamiz 11 qaysi sanagacha bular amal qiladi. Shuni aytib qo'ying aka. Endi robotchi mashinalarimiz bular tez tugaydi. Qolgan mana bu bespropeg avtomashinalarimiz Xudo xolosa 20-sogacha qo'yamiz. Bugun 11-may, hozir 12-ga o'tadi. Yarim soat, 1 soatdan keyin 12-ga o'tadi. To'g'ri. 12-ga o'tgandan keyin 12-mayda qo'yiladi bu video. Xudo xolosa 20-maygacha bemalol destit qiladi. 20-maygacha. Aziz yurtdoshlar, mana bu Nexa 3 avtomashinamiz. 18. Chap taraf krilloda orqa eshigida pitno. 152000 yurgan mashina. Metani ham bor. 2018-yil. Любой joyda so'rab surishtirsinlar. Bunaqa narxda yo'q. 2018-yil metani ham bor. 8900 dollarda skidka mana. 8900 dollarga yana avtokredit qilib beriladi. 8900 dollarga. O'zini puliga. 2000 dollar bosh to'lov. Oylik to'lovi 235 dollardan. Nima deyapti? Yorvordiz deyapti. Ukajon, olib kel gitarangni, olib kel. Olib kel gitarangni. Em
endi jahli chiqib ketyapti. Jahlim chiqyapti. 4 yilga, 5 yilga emas, 4 yilga $235 bosh to'lovi $2000 bilan. Moshinda naqd pulga $8900, avtokreditga ham $8900 do'stlar. 3 yilga oladigan bo'lsa $1900 bilan barcha xarajatlari bir sim pul to'lamaydi. Оформление номер ГАИ hamma xizmat ichida. Yana bitta narsani aytib o'tishim kerak aziz yurtdoshlar. Ba'zi joylarda tekin, bepul deyotgan so'zlar aslo yolg'on so'zlar. Akukasiga bir $200 bersin, o'shanda keyin tekin qilib berishi mumkin xalqqa. Ungacha hech qayerga tekin qilinmaydi. Esdan chiqarmasligimiz kerak. Gapiradi. Haqiqat shunaqa achchiq bo'ladi. Boyagi Sheral Jo'rayevni, Xudo rahmatlining so'zlari bor edi. Yaxshidir achchiq haqiqat. Lek shirin yolg'on yomon. Ey do'stlarim, o'sha shirinlarga aldanib qolgan yomon. $297 tushadi oylik to'lovi, bosh to'lovi esa $1900 bilan marhamat bemalol olib ketishlaringiz mumkin. Ravon qilingan ekan, metani ham bor do'stlar, metani ham bor. Pitno kraskasi bor. To'rtta yumshoq balonlarda turibdi. Saka diskalar ravon ekan. O'zi bir ravon ekan shekilla. Ravon ekan. Moshin ravon ekan. Sasenasi vabshe ideal. Bu chistiy ravon ekan. Keling ichlarini olinglar. Mana rumlari ham. Kelinglar, bemalol ko'ringlar. Bemalol. Bagajni ham oching aka. Ko'rsinlar. Bagajni hozir bosib qo'yamiz biz. Bosing aka. Mana orqalari ham ravon, mana kelinglar, olinglar. Ravon ekan. R3 bemalol. Metallari bilan. Mana ke mana shu moshinning nomeri. Shu moshinni sotgan odam agar bizni shu videomizni ko'rgan bo'lsa, kommentariyada yozsin shu moshinni nech pulga olganimizni, xalq bilsin. Men shu olgan bahomga qo'ydim. 2018 yil $8900 bu narxi. Nima o'chiribsan? Aytibman. Bor telefonni olib kel. Qaysi telefon? Olaversinlar. Bor telefonni olib kel bolam. 076 mana aka raqami, o'zini raqamini ham biladi. Aka, mabodo mashinangizni biz olganmiz, metallari bilan mana. Mabodo nech pulga olgan bo'lsak, Allohni oldida bemalol aytaverishingiz mumkin. Olganimizni ham, sotganimizni ham yoshirmaymiz. Shu pulga olingan, shu pulga raspradaja. Mana bu aytiladi, skidka. O'zini puliga berib yuboryapti. O'zini puliga obunachilar hech qanaqangi foyda qo'ymasdan mana daji. Mo'minlarni ham ko'rsatib qo'ydi. Shunday do'mlik qiyinda nega o'zini puliga berib yuboryapsiz? Sabab nima endi aka? Aka xalq mazza qilsin. Xalqimiz uchun. Xalqimiz uchun. Jigarlar. Jigarlar uchun. Ukajon kel mana yerda. Gitarangni olib kel. Keling, keling, brat. Yomoni bo'ladi, hurmatli obunachilar. Yomoni cholinadi hozir. Mana bu Nexus 3 avtomashinamiz. Aziz yurtdoshlar, bosh to'lovi 2000 demaymiz. 1.5 ham demaymiz. 1300 ham demaymiz. 1000 dollar aka, 1000 dollar. Mazza qilsin. Mana tepada Alloh, mana shu bola ko'rgan ham yo'q, bilgan ham yo'q, mana 1000 dollar bilan olib ketyapsiz. Yap, yap. 1000 dollar, 1000 dollarga Nexus 3 hurmatli obunachilar, voy! 1000 dollar bilan olsinlar mana. $1000 bilan. $1000 bilan oylik to'lovi $221 tushadi. Mashinani 2020 yil mexanika $9900. Ikkita eshik orqa tarafda krilloda kraska bor. Ikkita eshik orqa tarafda kraskasi bor. Bemalol ko'rishlari mumkin. Benzinda turibdi. 120 ming yurgan 2020 yil mexanika. Naqd puliga $9900. Avtokreditga ham shu baho. Bemalol olib ketishlari mumkin. $1000 bilan chiqadi. $221 oylik to'lovi. 3 yillik bo'ladigan bo'lsa, jahlim chiqib ketdi. $800 beraversinlar bosh to'loviga. $800 gayaga ketadigan nur aformlanib ketayotgan rasxot. $800 bersin-da olib ketaversinlar. Raspradaja. Hamma narsasi bilan. Hamma narsa o'zimizniki. Kofein, choy, shirinlik ham yo'q ichida degan. Hamma narsasi ichida. Gap yo'q aka. Endi do'stlar, bitta mazza qilsinlar, ha? Imkon qadar aka maksimal daraja sindirib olavering. Xalqimiz mazza qilsin bir. Mazza qilsinmi? Mazza qilsin aka. Mana bu mashinamiz 2700 km yurgan. Aha. Biz abes
Mexanika Gentra. Mexanika. 100% radnoy, toza. Toza kelar. 2690 km yurgan 23-chi Lacetti. $3000 emas. 2800, 2700 ham kerak emas. Hop. $2000 bilan oladi, oyiga esa $305 to'laydilar 5 yilga. Bemalol kelib olib ketishlaring mumkin do'stlar. Mana haqiqiy raspradaja deb mana shu aytiladi-da. Mashinani 3 yilga oladigan bo'lsa, $2000 bilan olib ketadi, oyiga $450 to'g'ri keladi. Bemalol olib ketishlari mumkin. Ketsinlar, ko'rsinlar, olsinlar. $2000ga Gentra ana. 3 yilga. Do'stlar, videoni oxirigacha kuzatinglar. Prosta bir maza qilasizlar. Ketdik yana. Bu nima mashina ekan? Mana shu mashinani ham qo'yib yuboramiz. Cobalt. Cobalt. Bu skidkadamikan, skidka emasmi? 24 ekan, bu 5 probeg ekan. Aha. Bu nima mashin? Probegillar qayerda? Ana yerda ham probegillar bor ekan. Bitta ish qilsak. Haligi ana bu qo'shiqdan bitta urib o'raylik. Qo'shilarsiz ha? Men gullagan yoshlik chog'imda. Bormi? Sen ochilding yoshlik chog'imda. Sen ochilding ko'ngil bog'imda. Shunda ko'zim ko'rdi bahorni. Shunda qalbim tanidi yorni. Shunda qalbimda oting. Shunda qalbimda oting. Men gullagan yoshlik chog'imda. Sen ochilding ko'ngil bog'imda. Akala, mana shuni ko'ngil keng bo'lish kerak-da. Qalb ochiq bo'lsa, Xudo beraveradi. To'ppa-to'g'ri. Do'stlar, bitta narsada mayli qolganini yo'l-yo'lakka aytamiz, ketdik. Aytib qo'ysa qiziq qolmaydi. Qiziq qolmaydi shunda. Rahmon aka yaqinda xalqlar do'stligida konsert berib yurmaydi aytdi. Lekin mana yaqinda kecha kunda Ozodopani konsertiga bordim. Konsertga tushmaganimga 10 yil bo'lib ketdimi, 15 yil bo'lib ketdi, necha yillar bo'lib ketdi. Kecha Ozodopani konsertiga bordim. Joni omon bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Instagramga olma bolam. Juda konserti juda ham zo'r chiqdi. 2.5-3 soat konsert berdi. Haqiqiy konsert uchun mehnat qilingan. Haqiqiy konsert uchun jon kuydirilgan. Haqiqiy maza qildim, dam oldim. Shunaqa chiroyli bo'ldi konserti. 2.5-3 soat qanday o'tirganimni bilmayman. Maza qildim. Ozoda opa meni eshitib turgan bo'lsangiz, omadingizni bersin. Ozoda Nursaidova, haqiqiy yulduzlar quroli, haqiqiy O'zbekistonda haqiqiy qo'shiqchisi deb turib shu ayolda to'g'risi tam bersak arziydi. Omadingizni bersin Ozoda opa. Ozoda Nursaidovaga faqat omad, faqat olg'a. Joningiz omon bo'lsin. Ko'k jiguli trendda deb qo'ying. Trendda, trendga chiqish hammaga ham emas Ozoda opa, faqat trendda bo'ling. Kelishladishi. Shunday. Tabiiy aka. Demak, aziz yurtdoshlar, Gentramas Dark Moon Blue full pozitsiyasi. Hamma narsasi bor. Naq pulga $15800 olib ketayursinlar. Xolosalar boshqa joylar bilan ham solishtirsinlar. Shu narsani aytib o'taman. Lubo joydan grafik olib kelinglar. Lubo joydan. Shundan arzon qilib beraman. Lubo joydan olib kelayursinlar. Men Istanbul Lubo joydan aka. Lubo joydan. Yo, O'zbekiston emas. Endi masalan boshqa viloyatlarga kimdir mashinani endi ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam,
viloyatda qanday qilib avtomashina sotishlarini men yaxshi bilaman. Men viloyatlarda yashaganman. Men o'sha viloyatlardan chiqqan odamman. Shuning uchun men faqat Toshkent haqida gapiryapman. Shuning uchun men aniq narsani aytaman. Bor narsani aytayapman. Demak, endi men bu gapim bilan boshqa joylarda noaniq demoqchi emasman. Anig'i bor boshqa joylarda 20%, 30%. Qolgan 70-80% probega qaytarilgan, qirilgan, bufura almashgan, nechtas shunaqa qasam ichib olib kelganlarni ham Alloh alam, Allohni o'zi asrasin, astagfirullah, astagfirullah deganlarni ham ko'rdik. Probegini qaytarib olib keldilar. Bor aka shunaqa. Ya, ko'rdim-ya, o'zim nechtasini ko'rdim. Biz olmagandan keyin biz o'sha tekshirib ko'rib, kraskasigacha qarab olgandan keyin o'sha narsalarda jon kuydirsangiz aytadiki, jon kuydirmasang jonona qayda dedi-ku. Jon kuydirsangiz o'sha beradigan mahsulotingizni insonlarga nima berayotganingizni bilsangiz, o'shandagina ishingiz rivojlanib ketaveradi. Albatta. Uni anavi chiqib menda tekin degan bilan, menda bepul arzon qilib beraman, sindirib yuboraman degan bilan foydasi yo'q. Buyog'i arqa rasvo bo'layotgan bo'lsa, hamma joy sharmanda bo'layotgan bo'lsa, u gapni aytishdan ma'no yo'q. Boshda arqani to'g'rilab qo'yish kerak, chiroyli qilib, o'sha beriladigan odamlarga o'sha berayotgan mahsulot aniq bo'lgandan keyingina bemalol gapirsa arziydi. Demak, bu avtomashinamiz 4350 dollar bilan chiqadi, oylik to'lovi 360 dollarni tashkil qiladi 5 yilga. 3 yilga bo'ladigan bo'lsa 4000 dollar bilan chiqadi, barcha xarajatlar ichida. 543 dollardan 3 yilga tushadi. Masalan, so'raydigan yurtdoshlarimiz bo'ladi, 3 yilga qanchaga tushadi? 4000 dollar bosh to'lov to'laganini kamida 2000 dollari osmonga uchib ketadi. Aslida osmonga uchib ketmaydi, havoga uchib ketmaydi. Оформление, номер, техпаспорт, запрет, sug'urtasi 3 yillik kamida 7-8 million 500-400 dollar bo'ladi. Komissiya usluga degan narsasi bor, firma usluga degan narsalari bor, mulk baholash degan narsalari bor. O'sha rasxodlari uchib ketgani bilan birgalikda obshi oldindan 4000 to'laydigan puli i 19 ming dollar 23 ming dollarga 3 yilga tushar ekan. Gentra full abeslik, bes probek, nol avtomashinasi, dark mount, blue sveta. Bu shunday qilib aytish kerak. Ha, shunday qilib ayta olmaydi-da ko'pchilik. Aytsa, odamlar qo'rqib ketadi deydi. Nimaga meni klientlarim qo'rqmaydi? Meni keladigan odamlarimni qo'rqmasligining sababi yolg'on ishlatmaymiz biz. Men olmasa olmasin, yolg'on gapirmanglar deyman. Ba'zida e'tibor berib turaman-da, akajon 3 soatda ishingizni, 5 soatda ishingizni hal qilib ketaman, hal qilib beraman deydi-da ba'zida. Shu vaqt borib quloqim tagidan bir shapaloq solgim kelyapti. U naborot men o'zim o'sha narsani yomon ko'raman-da. Naborot aytish kerak, akajon, ishingizni bir kunda yoki 2 kunda bitirib beraman, bir kunda bitirib beraman, kechgacha. Ertachiroq bitirib bersa, u odam xursand bo'lib ketadi. 4 soatda desangizda, 8 soatda bitirsangiz bor-ku. U lubo odam siqila boshlaydi. Savodni hisoblab boshlaydi. Menga 4 soat degandi-ku, menga 3 soat degandi-ku deb turibdi. Shu shubhalanishni ham boshlaydi. Yo'q, odam siqiladi, siqilgandan keyin ichiga hech narsa sig'maydi uni. Lutchi ertalab soat 9 da, 10 da, 11 da, 12 da keladimi o'sha klient? Men javob berib aytaman. 11 gacha kelgan klientni shu kuni chiqarib yuborishga o'zidan qanaqadir muammolar chiqib qolmasa, avtokredit masalasida soat 11 gacha, abetda 11 gacha kelgan klientlarni chiqarib yuborishga 100% kafolat beraman. Agar o'zi tarafdan muammo bo'lmaydigan bo'lib, biz tarafdan muammo bo'lib qolib, masalan, qanaqadir endi bizdagi muammo bo'lmaydi. Avvalambor xudoda muammo bo'lib qolib, ertasi kunga qoladigan bo'lsa, har qolgan kuni uchun kamida 100 dollar bo'lmasam 200 dollar qaytarib beraman. Gap-gap, hech kim ayta olmaydi bu gapni. Bir kunda chiqarib bermasam, har qolgan kuni uchun 100-200 dollar pul to'layman. Mana bu boshqacha guring bo'ladi-da. To'g'ri. Mana mashinamiz skitkada ekan, ming afsuslar bo'lsin, Nina xonimizning ko'zlari hozir ko'r bo'lib qolgan, chunki hozir turmushga chiqish arafasida yuribdi. Yoki turmush o'rtog'i bilan yarash arafasida yuribdimi, bilmayman. Mayli, ming bor uzr so'raymiz, biz boshqa avtomashinalarni ko'rsatib o'tamiz. Keyingisini ko'rsak, ungacha Nina xonimning ko'zlari ochilib, joyiga kelib qolguncha biz bu mashinalarni ko'rsatib turamiz. Akalar, bu ham skitkada, e'tibor beringlar, yaxshilab chiqadilar, boshqa oylik to'lovlar. Shunday. Gentra avtomashinamiz 2022 yil 38 ming yurgan, chap taraf orqa krilloda pitno.
qaranglar, robotchi mashinalarda 90-80% da kraska bor, pitno. Hatto pitno bor. Men bir narsaga hayron qolaman. Bozordagi mashinalarda qaysini so'rasang, robnoy deydi. Javob, bratan, javob deydi. To'g'risida ba'zi bir salonlar bor, o'zimizda misol boshqa joylarimizda ham bor. Misol, ko'rib qarab yuramiz. Pitno kraskalarda aytmaydilar. Aytish kerak. Baribir oladi, buni oladi baribir. Pitno degani bir urilgan, avariya bo'lgan emas. Pitno qirilgan, chizilgan, shu bo'yalgan bo'ladi. Xo'p, chap taraf orqa krilloda pitno bor deyapti. Chokosvet, metani ham bor ekan. Xo'sh, ABS-lari bor, lyukli, full 22-yil avtomashina. Xo'p, 38 ming yurgan ekan do'stlar. 38 ming yurgan. Yurtdoshlar uchun 2,5 ming demaymiz do'stlar. 2300 ham demaymiz. Mana do'stlar, 2000 ham demaymiz. Kesinlar. 3 yilga bo'ladigan bo'lsa $1,700 bilan chiqarib beramiz. Barcha rasxodlari ichiga xalq mazza qilsin. Aka shunda 1700 shunday pul olib keladi, mashinani minib ketaveradi. Avtomat, ha? Javob. Pul olinmaydi. Yo'q, bir sim pul olinmaydi. Yaxshi do'stlar, darsi kisere ko'paygan pul olinmaydi, uyardan cho'chib. Shunday. Avtomashina olayotgan avtomashinalarda bularda hech qaysida bonus yo'q. Faqat shunday o'zini olib ketadi. Hozirgi bugungi holat bo'yicha bez bonus mashinalar narxini bo'lak-bo'lak qilib tashlayman. Sindirib tashlayman. 5 yilga bo'ladigan bo'lsa $2,100 bilan chiqadi. Oylik to'lovi $345 tashkil qiladi. Bemalol kelib olib ketishlari mumkin. 22-yil full pozitsiya, orqa krilloda pitna kraskasi bor, avtomashina bor, yo'g'i 38548 km yurgan va siz uchun tekin metan gazlar ham qo'yilgan. Gap yo'q akalar. Lider avtositsiyaga bush ketdi. Chaqirsiz. Bu endi bez probek. Lekin bez probek. Gentramiz. Bu avtomashinamiz naqd pulga bo'ladigan bo'lsa $14,700. Xo'p. Xo'p. Bu avtomashinamizda bosh to'lovi $3,900 bilan chiqadi. Oylik to'lovi $505 tashkil qiladi. Barcha xarajatlari ichida 3 yilga aytibman, $505 3 yilga do'stlar, 10 yilga, 5 yilga demayapman, 3 yilga $505 bosh to'lovi $3,900 bilan. 5 yilga bo'ladigan bo'lsa $4,250 bilan chiqadi. $337 tashkil qiladi 5 yilga. Bemalol kelib olib ketishlari mumkin mana. Bez lyuk, lyuksiz, qolgan hamma narsasi bor. ABS ham bor, saka diskasi ham bor. Hamma narsasi bor do'stlar. Bemalol kelib olib ketishlaring mumkin. Mana bu avtomashina. Ora-orada savol berib ketaman endi. Bemalol. Ko'pchilik yozyapti. Bemalol. Eng ko'p beriladigan savol Lider Auto City dan avtokreditga mashina olib, o'zim chetga chiqsam bo'ladimi yoki mashinani haydab chiqsam bo'ladimi? Xohlasalar mashina bilan chiqib ketsinlar. Xohlasalar o'zlari chiqib ketsinlar. Xohlasa yoniga bir ikki kishini olib chiqib ketsinlar. Xohlagan joyiga chiqib ketsinlar. Gap yo'q. Lijbi maza qilib ketsalar bo'ldi. Gap yo'q aka. Maza qilsinlar. Aka, bemalol chiqib ketaversinlar. Maza-maza ham. Xalqqa bo'lsin. Xo'p. Demak, bez lyuk, kinda blyu, naqd pulga nima deyapti? $14,000. Avtomat korobka $14,000 tushib qoldi. Ana bo'lmasa. Avtomat korobka bez lyuk, Kinda Blue 2 dona qolgan. Saka diskalari, ABS-lari hammasi bor. Faqat lyuki yo'q. $14,000. 23. 23 bez probek. Bu avtomashinamiz $2,900 bilan chiqadi. Bu avtomashinamiz. Oylik to'lovi $505 tashkil qiladi. Ha do'stlar. 5 yilga bo'ladigan bo'lsa $3,200 bilan chiqadi. Oylik to'lovi $338 tashkil qiladi. Marhamat, bemalol olib ketishlaringiz mumkin. Bosorasiz sizlar. Xo'p. Gentra aka, nimagadir hamma mashinalar narxi sindida. Shu Gentra narxi sinmayapti fulunida. Nimaga aka? Bilmayapman o'zim ham nimagaligini. Sizlarchi jigarlar bilasizmi? Bilganlar kommentariyada yozib qo'ysin. Qarang aka, necha oydan beri qolgan mashinalar narxi tashayapti.
Bitti şunun narxi tashlab yapti da. Doğru aytyapsiz aka. İşonavering mana necha odam bir xil turibdi. Bir xil turibdi. Full pozitsiyasi. Aldanib qolmanglar. Lüksus avtomashinalarga, Gentralarga 1000 dollarga lyuk qo'yilgan Gentralarga tushib qolmanglar. İşongan joydan, aniq joydan xarid qilishingizni maslahat beraman. Chunki ko'pchiligi lyuk qo'yib tiqyapti odamlarga. 14 mingga olyapti, 1000 dollarga lyuk qo'yapti, 15 mingga tushyapti. 16 mingga, 16,5 mingga sotsa ichi og'riydimi? To'g'risida endi qilayotgan qilib yotibdi shu ishni ham. To'g'ri aytasiz. To'g'risi uni ertaga javob berishi bor do'stlar. Demak, aziz yurtdoshlar, Gentra full biz probek avtomashinamizni naqd pulga 16900 dollar qilib beramiz. Oq bo'ladimi, qora bo'ladimi, aniq narsa beramiz. Agar ba'zi joylarga o'xshab, pitno kraskasi bor narsaga, yo'q, bir narsaga tushunmayman-da, Mahmudjon, qarang. Aka dedi, ana joyda dedi 16600 turibdi dedi. Ha, men ham qilib beraman. 16600 undaqa pitnosi bor mashinalarda desam, yo'q, bizga pitnosi bor kerak emas-da dedi. Qarang. Boyagi 16600 lik mashin bilan sizni 16800 16900 lik mashiningizni solishtiradilar. Lekin kamchiligini aytsangiz, yo'q, unda qamas u mashin dedi. Qayg bitta uni ko'rgan, tekshirgan ustoz bilan. Yo'q, do'stlar, mayli o'zlari biladi. Har kimdir rizqi nasibasi, kimdir yaxshi narsaga tushadi, kimdir yomon narsaga tushadi. Har bir insonni o'zi biladi. Aziz yurtdoshlar, Gentra fulimiz bosh to'lov 5350 dollar bilan chiqadi. Bez bonus, bez nechoy aytibman? Oylik to'lovi 363 dollardan 5 yilga. 3 yilga bo'ladigan bo'lsa 5000 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 544 dollardan tushadi. Gentra opshi qanchaga tushadi degan savollariga esa 5 yilga. Xo'p, 3 yilga 5000 va 19000 3 yilga 24000 dollarga tushadi. Gentra full hamma narsasi bor. Demak, naqd pulga 17000 dollar bo'ladigan bo'lsa, 3 yilga 24000 ga tushyaptimi? 3 yilga 7000 dollar qo'shib berilar ekan. 7000 dollarni 2000 dollar rasxoti, afarmena, nomer, sug'urta, komissiya shunaqasi. 5000 dollar foiz minyapti. Boring o'sha nomiga o'tgan rasxotlarni ham qo'shsangiz, 7000 dollar minyapti 3 yilga. 3 yilga 7000 dollarni bo'lib tashlasang, yiliga 2300 dollardan tushyapti. Foizi rasxotlari bilan. Yiliga 2300 dollarni 12 oyga bo'lsin, 170-160 dollardan rasxotlari bilan birga tushyapti. Oyiga 160-170 dollar foizi rasxoti hammasi ichida 170 dollardan oyiga pul minyapti. 170 dollarni ko'chada taksiga ham berib yuribdilar-ku. To'g'ri aka. Yana to'g'rimi? To'g'ri aytasiz. Endi imkoniyati bor, to'la oladigan bir sharoiti bor odam bemalol olsa bo'ladi. Qo'rqib yurgan, ishlashni bilmay, masalan, to'la olamanmi yo'qmi deb yurgan odamga, u insonga yordam beruvchi odam bo'lmasa, avtokredit olmasligini maslahat beraman. Avtokredit oluvchi insonlar shu plani bor, o'ylab qo'ygan, yo nima deydi, qo'rqmaydigan, akukasi yonida bo'lgan insonlar yine olishlarini tavsiya bergan bo'lardim. Gaplaringizga respekt aka, lekin to'g'ri. Yo, buni aytish kerak buni. Aka, maqsadimiz faqat avtomashina sotish emas. Mana masalan, meni video qilib chiqaribdilar Xorazmdan, yana qayer-qayerdan video qilgan bir ikkita qiz. Oldiga BYD'ni, bittasi elektromobilni qo'ygan, bittasi Jack M'ni qo'ygan, boshqa qilgan. Akajonimiz bu GM'ni mashinalarini maqtay yurmang. Mana mashinalar GM'ni ortda qoldirdi, boshqa qildi. O singillarimiz, akuka do'stlarimiz, bu mashinalar kelmasdan oldin, bu mashinalarni ko'zimizga surtib minib yurdik. Hozir ham ko'zimizga surtib minamiz va keyin ham shunday jem mashinalari, zapchaslari bor, hamma narsasi bor, arzon. Konkret aytadigan bo'lsam, hozir bitta elektromobilga olib chiqaman hozir. Hozir masalan konkret aytadigan bo'lsam, bitta elektromobil olib qoldik hozir. Sizga olgan narximni ham ko'rsataman, nech pulga olganimda i nech pulga o'sha odam olganini ham sizga ayta olaman. Endi boyagi qizlarga meni video qilib chiqarayotgan qizlar, bolalarga shuni aytishim kerak. Ularda o'zi oyog'ining tagida mashinasi yo'q.
moshina nima ekanligini tushunishmaydi ham. Prosta chiqib reklama qilyapti. Reklamani meni o'g'lim ham chiqib qilaveradi. Lekin uni reklama qilishdan oldin uni tushunish kerak. U moshina nima? Bu endi gapirsam og'zim sal nima bo'lib ketadi-da. Jon akukalar reklama qiladigan narsangizni mahsulotini o'zingiz boshda bir mining yoki bo'lmasam yon atrofdagilaringiz mingan bo'lsin 1-2 yil. Kecha kelgan mana Xitoyda narsasini ma'ol yurtdoshlar ma'ol deb tiqishtirish, maqsad tiqishtirish bo'lish kerak emas. Bizda ko'pchilik biznesmenlarda men shu narsaga hayron qolaman, faqat tiqishtirsa. Yo'q, mahsulotni uni sinovdan o'tkazish kerak. Bizda mana shu narsaga ozgina e'tiborsizlik bor-da, sifat degan narsaga qarashmaydi-da, ochiqcha gap. Sifatda bizda urvini yo'q mahsulotda. Endi so'zlarim ozgina achchiq bo'lsa-da, bu rost bu. Ozgina sifatda, mana endi bu men bu GM'ni mashinalarini maqtamoqchi emasman. Prosta 15 yil, 10 yillik mashinalar, to'g'ri 50 yil bo'lgan bo'lsa ham, chiqqaniga necha yil bo'lgan bo'lsa ham, shu mashinalar hozirgacha yuribdi-da, ochiqcha gap. Hali Xitoyda mashinalarni ham tomosha qilamiz hozir. Osinlar pakoladimi, takoladimi, jakoladimi boshqa reklama qilaversinlar. Lekin shu reklama qiladigan shu qizlar meni videoyimda qo'yibdi. Ular oldin o'sha mashinalarni o'zi minib yurgan bo'lish kerak. Minib yursin-da, keyin reklama qilsinlar. To'g'ri emasmi, jigarlar? To'g'rimi aka? O'zi minmagan narsani qo'lidan unaqa qilib reklama qilish kerak emas. Pichoqni oldin o'zingga ur, og'rimasa bechora xalqimizga ur. To'g'risida u naq qilib bir xalqimizga endi bizni yurtdoshlarimiz shunday maqtasang shu yaxshi mashina ekan deb o'ylaydi-da. Aslida minib ko'rgan, shu sinovdan o'tgan odamlardan so'rash kerak bu narsani-da. O'sha uchun aziz yurtdoshlar, men shu narsani aytgan bo'lardim. Yosh endi reklamaga chiqib yurgan singilchalarimiz bari bizni videolarimizni kuzatishadi ko'pchiligi. Maslahatim, oldin o'zingiz bir minib ko'ring. Bir minib ko'ring. Yaxshilab mining, keyin yurtdoshlarga maslahat berasiz. Nima mashin minishda? O'zi minib ko'rmagan, hali yoshda ular. Minib ko'rmagan. Ko'p bebosh dedi. Qizlar hali yosh, juda ham bir bebosh dedi-ku. Xalqimiz orasida o'ynab gapirsang ham, o'ylab gapir dedi. Shunday. Shuni aytyapti. O'ylab gapirish kerak-da. Masalan, endi to'g'ri, mana mashin chiqdi deb turib, men nimaga Monza chiqqanda Monzani aziz yurtdoshlar mana sindirdi hamma mashinni deb turib chiqmadim-ku? Aytdingiz, boshida kamchiligidan boshlagan. Boshida kamchiligidan boshlaganman. Masalan, endi masalan nima deganman? Meni aytgan so'zim hadavoy zo'r ekan, lekin hadavoy necha kilometrga, necha ming kilometr yurishini bilmayman. Motori nimaga javob berishini ham bilmaymiz. O'sha bilmasdan turib reklama qilmaslik kerak-da. Men prosta aytganman. Mana shu Xitoydan kelgan mashina, mana shuncha pulga sotilyapti, ma'qul kelsa olinglar deganman. Mashin yorvoradigan ekan, bo'lib unaqa qilish kerak emas. O'zing minmagan narsani qanaqa qilib yorvoradi mashin? Qanaqa qilib zo'r bo'lishi mumkin minmagan narsa? Odam minmagan narsasini maqtash kerak emas. Boshda minib ko'rish kerak, keyin maqtash kerak. Agar maqtashga arzigulik bo'lsa, bo'lmasam shu bor minib xalqimiz, yurtdoshlarimiz minib yurgan narsani shu narsani to'g'ri tushuntirish kerak. Buni o'zi biladi yurtdoshlar. Nima uchun Cobalt'ni tanladi? Nima uchun Gentra'ni tanladi misol? Nima uchun 12'si tanlamadilar? Nima uchun? Maqtab chiqsin o'sha qizlar, bolalar. Yosh reklama qilayotgan yosh qizchalar, bolachalar 12'si maqtab chiqinglar bir ko'ray. Aka, to'g'risi 12 tarixiga nazar soladigan bo'lsak, o'zi boshidan yolg'on ketdi 12. Agar esingizda bo'lsa, 9000 qanchadan ham 12 ta vahima bo'lib ketdi-yu. Aytamanku. Jigaram, o'sha qizlar, o'sha bolalar 5 million oylik oladimi yo'qmi, nima deyotganini o'zi bilmaydi. Shunday holatlar bo'ldi. Bu yerda xodimlar keladi, aka, ishga qabul qilasizmi? Xo'p. Boshda so'rayman, nima ish qilgansan? Qayerda ishlagansan va nima uchun ish joyingdan bo'shading deyman. Bilib turibdi. Men deyapti, Xitoy mahsulotlari deyapti, sotiladigan joyda ishladim deyapti bir qiz. Xo'p, qancha ishlading desam, 3 oy ishladim deyapti. Xo'p, nima ish qilding desam, men dedi, o'sha Xitoy o'simliklarini, Xitoy mahsulotlarini deyapti, odamlarga ming dardga davo deb sotdik deyapti. Xo'p, deyapman.
sen o sözler, o narsalar yolg'on ekanligini bilarding-ku deyapman. Qanday qilib yurtdoshlarni sen sotding deyapman. Majburman aka deyapti. Oylik olishim kerak-ku deyapti. Menga nima farqi bor deyapti. Menga nimani bersa deyapti. Men shuni reklam, shuni deyapti. Call centerda reklama qilib aytardim deyapti. Masalan, haliga qora sedana yog'i deydi, Gerbalayev deydi, bir Balayev deydi, Merbalayev deydi. Yana Xitoy mahsulotlari deydi, dengiz o'ti deydi, puti deydi, boshqa narsa deydi. 98% bir tinga qimmat narsalar, haqiqat kerak bo'lsa. Lekin pul uchun odamlar shuni reklama qilyapti. O'zimizni o'sha oylikka majbur bo'lgan insonlar o'sha dard izlab yurgan odamlarimizni aldab shu mahsulotlarni sotyapti misolda. Bu achchiq haqiqat. A nima uchun sotyapti? Pulga majbur, o'sha oylik olish kerak, maktab sotish kerak. A bizni yurtdoshlarimiz o'sha qiynalib, shu kasal bo'lib, o'sha kasal holatida nimadandir shifo izlab yurgan yurtdoshlarimiz esa o'shandaqalarga aldanib o'sha mahsulotlarni 800 minglab, 1 millionlab olyapti. Men dadam bilan oyim ham oldilar masalan. Xorazmda uyimda turib shuni zakaz qilyapti. Kelib olib kelib dastavka qilib berib ketyapti. Bir narsa o'tdi degan, dengiz o'tdi degan mahsulot ekan. Kelib dada, men aytdim dada, bu qanaqa dardga davo bo'lishi mumkin? Maza qilib yashang. Boring chet ellarga chiqing. Dam oling, madaniy xordiq chiqaring. Sanatoriyalarga yoting. Maza qilib massaj oling, parafin oling, ignoterapiyalar oling. Misol, shu tabobatda bor narsalardan foydalaning. U yolg'on yashiq narsalar. Agar u narsalar bilan odamlar yaxshi bo'lganda, u boshqa davlatlarda kasallar bo'lmagan bo'lardi. Deb tushundim, mayli bolam, olib beraveray, shuni olaveray endi. Ha, oling, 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 mayli dedim. Odam kasal odam, o'sha har narsani qilib ko'rgisi keladi-da. Ha, unday odamlar esa o'shanday odamlardan foydalanishadi. U 2-3 million ishlasa emas, mayli. Oladi, lekin puli yo'q odamlar u narsani olgan bilan foydasi yo'q. Lekin o'sha xodimga aytayapman, sen aldaganingni bilasan, ko'rsan, bilaman, majburman deyapti. U mahsulot nima ekanligini sen yaxshi tushunasan-ku deyapman. Prosta bir narsaligini sen bilasan-ku deyapman. Misol deyapman-da. Yoki bu davrni maqtab chiqishadi, yoki u narsani maqtab chiqishadi, aziz yurtdoshlar. Shu maqtab chiqadiganlarga, mayli endi meni bu gapim bilan baribir bu o'zgarmaydi bu narsalar. Baribir maqtab chiqaveradilar. Lekin men mayli, hech bo'lmasa meni yurtdoshlar, xalqimiz, opuka akukalarimiz ko'rib turgandir. Meni to'g'risi ichim yonadi, dilim yonadi. O'shanda odamlarni aldaganini ko'rsam, shunday qarab turasanda, hali aytadiki, tilim mening balodir, har baloga salodir deydida, qo'y tilimdan bir narsa deb shuni bir narsa bir muammo qilib qo'yib gapirib o'tirmay deymanda, qanday vijdoning qiynalyapti shu odamlarni aldashga? Xalqni aldashga deymanda, o'zing bilasan deymanda o'tib ketaman. Foydasi yo'q-da uni. Bitta odam bilan urush qilganingni, 10 ta odam bilan tortishganingni, 50 ta odam bilan tortishganingni foydasi yo'q. Shuning uchun unda bir qanaqadir mahsulotlarga ishonib aldanib qolmaysizlar. Ogohlikka chaqiryapsiz degan. Mana lo'lilar shunday bo'ldi, olib chiqing deb yosh kelinchaklarga tilloyingizga duo o'qib beraman deb qanchasini aldab tillosini olib pazvonochni o'rniga qo'yib ketganlar bo'ldi. Misol, qanchasi yo'lga qoldim bechoraman, haliga yordam bering, mana shu tillom sizga turib tursin deb odamlarga pazvonochining tillo sifat ko'ringan narsalarni olib kelib berib, qo'lidan 1000 dollarlab, 500 dollarlab mana aka yarim pulini berib turing, bitta biroz tetti pulini bering deb aldab ketganlar qancha bo'ldi. Ular haqida video chiqarmaydilar. Chunki ular u narsalardan u qizlarga, u yosh o'sha reklama chiqaradigan bolalarga foyda yo'q-da. Xalqni ogohlikka chaqirishdan foyda yo'q. Shuning uchun unaqa videolar chiqarishdan ham foyda yo'q. O'sha uchun chiqarmaydilar, Mahmudjon. Yo'na to'g'rimi gapim? To'g'ri aka. Endi ichim kuygandan gapiraman. Gapni bor haqiqatlar gapiryapsiz. Yo'q, bor haqiqatni gapiraman. Men u yolg'onga u kerak emas. Foydasi yo'q narsani u reklamachi qizlarga, bolachalarga ham foydasi yo'q-da. Agar birov pul bersa ekan, bir 500 dollar bersa ekan, shu narsalar haqida video chiqar deb. Ana nima chiqaradi? To'g'ri aytyapsiz. Aka, mana shu mavzuni aytaman-da, yana narigisiga o'tib yana bitta haqiqatni aytaman. Men yana bitta haqiqatni aytaman, haqiqat juda ham achchiq bo'ladi. Men unday odamlar, unday odamni ham vijdoni sotilib ketayotgan vijdonlarni ko'zim bilan ko'rdim. Vijdon sotilar ekan. Ko'rdim. Sotilar ekan.
Mayli, kommentariyada o'z fikringizni bildirib qoling, aziz yurtdoshlar. Sotiladigan vijdonlar bormi yoki yo'qmi? Ko'rdim ko'zim bilan. Xo'p, aziz yurtdoshlar. Cobalt avtomashinasi orqa krilloda o'zida pitno. Orqa krilloni o'zida pitno. Oq svet 122 000 yurgan. 22-yil avtomat korobka 80 nomerda ekan. Egasi ko'rib turgandir. 80D806 UA avtomashinasining raqami. Mashinani narxini olingan qog'oz bor edi, Nina. Nina, boyaga rabochi mashinalarni narxini olingan qog'oz bor edi, olib kel. Olaveringlar bemalol. To'xtatmaymiz. Ha, narxini aytaman, nech pulga olinganini. Bu avtomashinani bosh to'lovi $2,000 bilan ham chiqarib beraman. Qiynalgan odam bo'lsa $2,300 bilan ham chiqarib beraman. Yana qiynalgan odam bo'lsa $2,200 bilan chiqarib beraman. Bemalol kelib olib ketishlari mumkin. Bosh to'lovi $2,200 bilan oylik to'lov $287 tashkil qiladi 5 yilga. Bemalol kelib olib ketishlaring mumkin. 3 yilga bo'ladigan bo'lsa, aziz yurtdoshlar, $2,000 bilan ham olib ketinglar. Oylik to'lov $430 tashkil qiladi 3 yilga. 2022-yil 122 000 yurgan, orqa krilloda o'zida pitno bor, mashin benzinda turibdi. Xo'p, shu mashinaning raqami 806 ekan. 806. Sarf pulidanmi? Ha. Naqd pulga. $11,800 olib ketayursinlar. $11,600 olingan ekan. Shu mashinani egasi ko'rib turgan bo'lsa, bemalol mana. Bemalol. Yoshiradigan narsam yo'q yurtdoshlardan. Endi nargisiga o'tamiz. Skitkada qo'yilgan mashinalarni skitkaga qo'yib tashaylik. Mana mashinchi Nina xonim, bu mashinada qog'oz qayerda? Siz qayerga qarayapsiz? Sen mayli shuncha gapimdan keyin ham ko'rib chiqmayapsanmi? Skitka yozilgan. Buni qanaqa grafika? Men nima aytaman? Baqki. Ke. Baqki, ke Nina, ke. Ke. Buni ayt narxini. Tez ke. Ayt narxini buni. Grafiking qanaqa? Ayt. Bosh to'lov nech pul bilan chiqadi? Oylik to'lov nech pul? Ayt. Olinglar buni kameraga olinglar. Ha, Alloh jazoginangni bersin. Bor. Bor olib kel grafik. Bor olib kel. Nima bitta? Nomi nechchi mashina? Bu bo'ldi, o'chirib turing. Demak, aziz yurtdoshlar, 2 daqiqa pauza qilib oldik. Ba'zi sabablarga ko'rganda, nima qilganda chiroq o'chib qoldi desak. Xo'p, ana mashinamizni narxi yo'q ekan, nimasi yo'q ekan, shuning uchun nima qildik? Boshqa mashinaga o'tdik. Bu avtomashinamiz 2021-yil 179 000 yurgan. Ishga borgan, uyiga kelgan. Ishga borgan, uyiga kelgan. Boshqa hech qayerga bormagan. Aha. Ko'tarib yurganlar buni. Shuning uchun 179 000 yurgan. 179.931 km yurgan ekan. Metan gazi ham bor, luklari bor, abeslari bor, kraskasi ham bor ekan. Bu avtomashinamiz $2,650 bilan chiqadi, oylik to'lov $320. Faqat bu mashinalar tez ketib qoladi. Kim telefon qilib zalogini berib qo'ysa, shu kutiladi. 3 yilga bo'lsa $2,350 bilan oylik to'lovi $480. 5 yilga bo'ladigan bo'lsa $2,650 oylik to'lovi $320 barcha xarajatlar ichida bemalol kelib olib ketishlaringiz mumkin. 2021-yil skitkada o'zini puliga qo'yib qo'yibman. O'zini puliga. Xo'p, endi Ravshan aka, mana narxini aytgan mashinalarimni endi chiqarib tashlang aka. Menga Gentra full qora berda bor ekan mana. Cobalt avtomat full oq kerak. Cobalt mexanika. Demak, aziz yurtdoshlar, mana sizlar uchun tayyorgarchiligimiz juda ham kuchli. Sizlarni xursand qilib, kayfiyatlaringizni ko'tarish maqsadida bu hammasi, albatta, hammasi
prosta bo'lishini xohlamayman. Zo'r, chiroyli kayfiyatlaringiz a'lo darajada bo'lishini xohlayman. Cobalt'imiz mexanika, bespravek, yurilmagan 2024-yil 0 avtomashinasi. To'rtta eshiklarida knopkasi bor, ABS bor. Ayrim joylarga o'xshab ABS-lari qo'yilgan emas. Shu narsani yoddan ko'tarmanglar, esdan chiqarmanglar. Bizlar beramiz, aniq narsa beramiz. Xo'p, bu avtomashinamizni naqd pulga keladigan bo'lsak, mexanika, mana aka aytib turganimizda 2024 bespravek avtomashinamizni mehribon opa-uka aka-singillarimiz uchun 13 ming dollar ham demaymiz. Mehribon opa-uka aka-singillarimiz uchun 12800 ham demaymiz. Mehribon xalqimiz uchun, yurtdoshlarimiz uchun 12500 ham demaymiz. Sindirib yuboring aka parchalar. Aziz yurtdoshlarimiz uchun skidka e'lon qilganmiz. Kelsinlar, ko'rsinlar, kafelarimiz tekin, choylarimiz bor, obedlarimiz shu yerda, gasnitsalarimiz muhayyo, tekin barchasi. Opa singil aka-ukalarimiz uchun, yurtdoshlarimiz uchun 12400 dollardan raspradaja. Marhamat. Aziz yurtdoshlar, avtokreditga bo'ladigan bo'lsa, 3550 dollar bilan oylik to'lovi 286 dollarni tashkil qiladi 5 yilga. Qancha pulga tushadi 5 yilga deb savol beryapsizmi? Ba'zi negativchilar uchun, yurtdoshlarimiz uchun esa bizda o'zi ozgina so'zimiz o'zi kifoya, lekin mayli. Qiziqqanlar uchun, so'raganlar uchun va ichi yonib turgan avtokreditchilar uchun. Xo'p, demak 5 yilga 17 ming dollar, 3,5 ming dollar, 20,500 dollarga 5 yilga tushar ekan. Aziz yurtdoshlar, bu majburiy emas albatta, kimgadir yoqsa, kesin ana ko'rsinlar. Endi aziz yurtdoshlar, men barchalaringizga faqat omad tilayman. Sog'lik emas, boylik emas. Nima deydi? Omad tilayman. Omadi bor odamda esa hamma narsasi bo'ladi. Sog'ligi ham bo'ladi, boyligi ham bo'ladi, tinchligi ham bo'ladi, totuvligi ham bo'ladi. So'rashlaringiz mumkin yurtdoshlar. Nima uchun faqat omad? Omad degan narsa bu shunday ajoyib narsaki, uni uncha-muncha narsa bilan tenglashtirib bo'lmaydi. Masalan, fakti bilan keltirib bering deydigan bo'lsangiz, Titanik kemasini yodga tutamiz. Titanik kemasida boylar bo'lgan, kambag'allar bo'lgan, yosh-qarilar bo'lgan, haligi baxtlilar ham bo'lgan, baxtsizlar ham bo'lgan, hamma xil odam, bir 100 xil odam bo'lgan u yerda. To'g'rimi? To'g'ri aka. Lekin faqatgina omadlilargina tirik qolgan. Shuni yoddan chiqarmaslik kerak. Shu uchun barchalaringizga faqat omad tilaymiz. Omad yor bo'lsin. Ishlaringizda rivojini bersin. Gazini bosyapti. Hammasi shuni ichida. Hammani omadini bersin. Gap yo'q aka. To'g'ri emasmi aka? Faktmi yo fakt emasmi? Fakt, haqiqat, asl haqiqat bo'lgan narsa. Bu achiq haqiqatda bu. Shu uchun hammani omadini bersin. Endi esa aziz yurtdoshlar, bu mexanika Cobalt'imiz edi. Endi full Cobalt'imizga o'tamiz. Narxini ham sindiramiz va nimasini ham avtokreditini ham narxini sindirib yuboramiz. Birgalikda. Bu ham kayfiyatini ko'taramiz. Konechno. Endi bunday qilamiz. Ukajonim, bitta boyagi qo'shig'ingizdan bo'lsin, og'ir qo'shig'ingizdan bo'lsin. Keling yaqinroq, keling berga. Keling. Boyagi og'ir qo'shig'ingizdan bo'lsin. Boylar boyga boqar ekan. Suvlar soyga oqar ekan. Bilmas edim sevganimga. Boyning o'g'li yoqar ekan. O'ynatib qo'ysin. Aylantirib so'zini. Boyning tilov zariga. Divana yuraverdim oynanır
Bravo. Bravo. Yurtdoshlar, albatta kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirasizlar. Yosh ukamiz, xudo xolasa, qo'limizdan kelguncha o'zimiz qo'llab-quvvatlaymiz. Mana ukalarimiz Muhsinjon ukamiz bilan birgalikda inshaalloh media leader media city ochayapmiz. Mediamiz juda ham katta, ajoyib bo'ladi. Instagramda xudo xolasa kichkina-kichkina nimalarni qo'yib boramiz. Instagramimizda juda ham u yerda yoshlarni rivojlantiradigan, mana shunday talanti bor ukalarimizni ko'taradigan, bizga bu kerak emas, biz o'zimizda bor. O'zimiz bu chin mehnati bilan ko'tartiramiz. Bu bilan emas. Biz faqat nima tikadigan narsamiz instrumentlarga tikamiz pul, o'sha joylarimizga tikamiz pul, lekin kimgadir berib ko'tarmaymiz. Bizga beradilar kerak bo'lsa, biz bermaymiz. To'g'ri emasmi shogird? Shunday. To'g'rimi? Haqiqiy ovoz xudo xolasa o'z kuchini ko'rsatadi inshaalloh. Shu uchun qanchadan qancha yurgan ukalarimiz bor, hali tez kunda xudo xolasa nima e'lon qilamiz? Nima edi? Casting. Casting e'lon qilamiz. Castingimizda bu juda ham yoshlar, o'zini talanti borlar, talantini qayerdadir qadri bilinmay yurgan yoshlarimiz, akuka opa singillarimiz bemalol tashrif buyurishi mumkin bo'ladi. Hech qanaqa ulardan pul talab qilinmaydi. Xudo xolasa to'g'ri emas, Mahmudjon? Yurakdan barabanchi bo'ladimi, gitarist bo'ladimi, ovozi zo'r bo'ladimi, shoir bo'ladimi, shoira bo'ladimi? O'zini kuchiga ishongan kino rejissor bo'ladimi? Haligi fantastikalari, xayolidagi o'ylari bir chiroyli bir kino ijro qiladigan, kinoga bemalol qatnasha oladigan hamma sohada bo'ladi u yerda. Vaynlar bo'ladi, xudo xolasa, komediyalar bo'ladi, xudo xolasa, musiqalar bo'ladi, kino olami bo'ladi, barcha butun nimaga shu nimasi bo'lgan, nima deyiladi? Ijodkor. Ijodga. Bu hammasi ijodga kiradimi bu? Shu hamma shu ijodga bog'liq bo'lgan barcha talanti borlarni xudo xolasa casting qilib e'lon beramiz. Nima dedingiz? Bitta bossing zo'ridan. Mana. Mana talant, mana talant. Xudo xolasa ko'rasizlar, albatta barcha biz taklif qilgan va biz bilan qoladigan akukalarimiz o'z kuchi bilan inshaalloh erishadilar. Haqiqat egiladi, bukiladi, aslo sinmaydi. Haqiqat bor hali. Ozgina bo'lsa ham bor haqiqatlar. Faqat xalq ham qo'llab-quvvatlab turishi kerak. Faqat sizlar qo'llab-quvvatlab tursalaringiz bo'ldi. Yoshlarni o'zimiz ko'taramiz, xudo xolasa. Biz xalqdan motivatsiya olamiz. Biz faqat moshincha emasmiz. Biz hamma sohada bormiz, hamma joyda bormiz. To'g'ri emasmi? Konechno. Xo'p, aziz yurtdoshlar. Xudo xolasa, haligi nimamizni ham ehson e'lon qilgandik. Ehsonimizni ham endi xudo xolasa bu keladigan bozor kundan boshlab tomosha qilasizlar. Rahmonali Mirzayev, Lider Auto City rahbari va asoschisi xudo xolasa ehsonlarni qo'li bilan tarqatadi va hamma joyda ehson tarqaladi inshaalloh. Birgalikda bu hammasi sizlarni podeshkalaringiz bilan bo'ladi do'stlar, albatta. Cobalt avtomashinamizda, masalan, bizdan shu narsani aytib o'tishimiz kerak, bizdan avtomashina xarid qilgan aka-uka opa singillarimiz, sizlar faqat avtomashina xarid qildim deb o'ylamaysizlar. Sizlar yetim, yesir bolajonlarga va beva qolgan ayollarga, nogironi bor, qiynalib turgan, biz ko'p videolarni to'g'risi ko'rsatmayapmiz. Mayli ozgina joylarini ko'rsatib o'tib ketamiz, to'liq emasda. Addushi yurakdan qilinib turgan ehsonlarimizni, bu hammasiga sizlarni hissalaringiz juda ham ko'p. Faqat mashin oldim Rahmonaldan deb emas va ehsonga hissamni qo'shdim degan qalbingizda so'zingiz bo'lsin albatta. Sizlardan kelib turgan foydalardan biz albatta zakotini, ehsonini tarqatganda bu yurtdoshlarimizni bizga bo'lgan ishonchi va
bizdan avtomashina xarid qilgan foydalaridan bu ehsonimiz deb tarqataman. Albatta sizlarda bu ehsonimizga hissalaringiz qo'shilgan bo'ladi inshaalloh. Xudo xohlasa. Xo'p, aziz yurtdoshlar, Cobalt avtomashinamiz tan narxi naqd pulga bo'ladigan bo'lsa, mayda chuda qilib o'tirmaymiz. Mehribon opa singil aka-ukalarimiz uchun boring 13,5 ming demaymiz. To'g'ri emasmi? 13,400 ham demaymiz. Ha, do'stlar. Ha. 13,300 dollardan kesinlar. Mana ayolim bo'ladi. Ana shu yerda o'tirgan bo'ladi. Bemalol ismi Munira. Men bormanmi, yo'qmanmi? YouTube'dan ko'rib keldim. Eringiz va'da qilgan edi 13,300 dan deb bemalol kelib olib ketishlari mumkin. 13,100, 13,200 dan qayerdadir 13,000lardan sotayotgan bo'lishi mumkin. Keyin viloyatlik akukalarimiz iltimos qilib qolgan bo'lardik. Siz yashab turgan manzildagi narxlar bilan bu yerda solishtirmang. Bu naqd pulga oladiganlar misol Toshkentda yurgan bo'lishi mumkin, Toshkentda yashashi mumkin. Sizni borib yo Xorazmdan yoki Surxondaryodan qayerdandir olib keladigan bo'lsa, shu Toshkentda bahosiga tushadi. Boring Xorazmda 13,000 dollar deng. Boring 12,900 deng. Uni borib misol olishi, misol gendaverniz qilib olib keladi yoki aformut qilib olib keladi yoki yo'l kirasi, u yo'lda xudo saqlasa 1000 kilometrlik yo'l, 1000 kilometr bosib keladi, bor, kel qilib haligi yo trailerga ortib yuboradi, trailer ham 100 dollardan kam olmaydi bitta mashinaga. Ana shunaqa rasxodlari bilan kelib shu Toshkentda bahosiga tushadi baribir. O'sha uchun bizda palon pul, bizda palon pul deganini foydasi yo'q. Bu naqd pulga Toshkent shahriga aytilib turgan narx. Avtokreditga esa bemalol mana yoqqan odam olsin. Yoqmagan odamga u majburiy emas albatta. Xo'p, avtokreditga bo'lsa 3700 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 310 dollarni tashkil qiladi. 2 dollar, 3 dollar ham katta farq qiladi do'stlar. 213, 214 dollardan ham tushishi mumkin. Lekin oylik to'lov 100 dollar, 200 dollar kam tushishi mumkin. 3700 dollar bilan barcha xarajatlari Toshkent shahar, Toshkent viloyati bo'ladigan bo'lsa 3600 dollar bilan chiqadi. Viloyatdan keladigan akukalarimizga esa 3700 dollar bilan chiqadi va barcha rasxodlari shuning ichiga 310 dollarni tashkil qiladi. Cobalt avtomashinamizga marhamat, bitta uringanda. Ana marhamat. Endiki navbat esa orqada turgan Damas avtomashinamiz va Labo avtomashinamiz haqida narx-navolarini esa tanishtirib o'tamiz. Bizni ukalar musiqani jonini chiqaradi, biz esa mashinalarda jonini chiqaramiz. Nima dedingiz? Davosiz. Labo avtomashinamiz yurtdoshlar uchun maza qilishsin. Labo avtomashinamizni 8300 narxga demaymiz. 8200 dan ham demaymiz. Kesinlar, ko'rsinlar, maza qilsinlar. Yurtdoshlar uchun, opa, uka, aka singillarimiz uchun 8100 dollardan raspradaja e'lon qilamiz. Avtokreditga bo'ladigan bo'lsa 2800 dollar bilan oylik to'lovi 190 dollardan marhamat radnoy qaytarilmagan probeglari uzilib haydab kelinmagan aniq 100%lik garantiya zadnimosi almashilmagan Labo avtomashinalarimizni kelib olib ketishlaringiz mumkin aziz yurtdoshlar. Bosing. Endi esa navbat Damas avtomashinasiga. Oyla boqar Damas do'stlar. Shunday. Bitta stop.
Boya. 2 3 4. Endi aziz yurtdoshlar, sizlar uchun Damaz avtomashinasini narxini sindirib beramiz. Rahmonov aka shu yerga to'xtang. Labbay. Ko'p obunachilar ko'radi. Endi baribir 5 qo'l baravar emas aka, o'zidan qolar gap yo'q. Siz to'g'risida ham negativ fikrlaydiganlar oramizda kam emas. Shoqda nima deysiz aka negativlarga? Negativlarga nima deymiz? Jaloliddin Rumiyning bir so'zlari bor. Bizni bilgan biladi. Bilmagan o'zi biladi degan so'zlari bor. Har biri uchun bir narsa deb chiqish shart emas. Jonlari sog' bo'lsin. Boyaga aytganimizdek, har bir bandani insonni omadini bersin deymiz. Bosinglar, gap bo'ldi. Aziz yurtdoshlar, endi sizlar uchun Damaz avtomashinasini naqd pulga va'da qilganimizdek so'zlarimga e'tibor beringizlar. Qayerdan olasizlar, kimni olasizlar? Men bir joylarda yomonlab turganim yo'q. Men haqiqatni gapirib turibman. Zadnimosi almashib turganlari bor. Men o'zim moshinchi yigitlar ko'rib turgan bo'lsa, Allohning oldida nechtasini qaytarib berdik. O'sha salon bilan muammolar bo'ldi, salon qaytarib olmaydigan bo'ldi. Uje olib chiqib ketgansan deb turib, ba'zilari zadnimosini almashtirgan holatlari bo'ldi, boshqa viloyatlardan haydab olib keldi. Bu Damazlarda, Labolarda bilinmaydi, probegini uzib turib haydarib kelayotganlari bor. Probegini uzib turib 5000, 6000 km yurib taksi qilib yana sotayotganlari bor. Men o'zim ko'zim bilan ko'rganman, probegini uzib yurganlar. Aka probegi ishlamayapti ko'rsa? Ay dedi, shu probegni sotib yuboraman dedi, 1-2 oy minib dedi. Masla qilib yana sotayaptilar. Ishonuvchang, misol o'sha narsaga unchalik tushunmaydigan odamlar bor-da, misol 10 ming, 15 ming yurgan mashinalarda paketini kiygizib qo'yib, salafan qilib, bitta qimchisga qilsa, yangidan farqi qolmaydi. Haqiqatda bu. Prosta aldanib qolmanglar deyapman, bo'ldi. Kimdir shunaqa sotadi demayapman. Shunaqa holatlarda kuzatdik. Bir sim eksim arzon ekan, 50 dollar, 100 dollar arzon ekan deb qayergada tushib qolmasinlar deyapman, xolos. Qayerdan olsalar olaversinlar, omadini bersinlar. Men bor haqiqatni aytib o'tib ketaman, tamom. Menga yetarli hamma narsam. Pulim ham yetarli, mashinam ham yetarli, uyim ham yetarli, hamma narsam, omadim ham yetarli. Menga u kimlardir yomonlamayapman, prosta bo'lgan holatda aytyapman. To'g'risida Mahmudjon. Xo'p, demak, Damaz avtomashinamiz naqd pulga 8250 dollardan olib ketishlari mumkin. Avtokreditga bo'ladigan bo'lsa 2550 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 3 yilga 287 dollarni tashkil qiladi. 287 dollardan qiynalib qolamiz aka biz, kamroq tushsin degan odamlarga esa bosh to'lovi 2750 dollar bilan viloyatga. Aytib o'tishim kerak, faqat vodiyga hozir kredit berilmayapti va Xorazmga va Qoraqalpog'istonga berilmayapti. Qolgan hamma viloyatga beriladi. Bemalol kelishlari mumkin. Toshkent shahar Toshkent viloyati uchun 2650 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 191 dollarni tashkil qiladi. Qolgan viloyatlarga esa 2750 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 190 dollarni tashkil qiladi. Bemalol kelib ko'rib olib ketishlari mumkin. 5 yil 190 dollardan bosh to'lov 2750 dollar bilan. 3 yil esa boshidan 2500 dollar to'laydilar. Oylik to'lovi 287 dollarni tashkil qiladi. Barcha xarajatlari ichida bitta pasport kaz yurtdoshlar. Endi bo'lsa ana bu Tracker avtomashinamiz qoldi. Shu Tracker avtomashinamizni narxini aytamiz. Xo'p, Tracker avtomashinamiz naqd pulga bo'ladigan bo'lsa 20500 dollar. Pitnolari yo'q. Pitnolari boridan, misol narxi arzonroq kerak desalar 20000 dollardan beriladi, pitnosi bor. Ko'rinmaydi, bilinmaydi, bilmaydilar ham, lekin bor. Ertaga bizga o'xshagan odamga sotaman desa, o'sha pitnosi uchun 1000 dollar kamiga so'raydilar. Ochiqcha gapdi. Endi mashinchilar shunaqa bo'ladi. Kraskasi bo'lsa arzonroq so'raydi. Shu uchun o'sha pitno kraska degan narsalarga e'tibor berishlarini so'rab qolgan bo'lardik.
Xo'sh, trekerimizni 5 yilga boshidan 6050 dollar to'lanadi. 6000 dollar bilan chiqadi. Barcha xarajatlari ichida oylik to'lov 450 dollardan tushadi. Sumovoyda 8 milliondan 9 milliondan tushib ketadi Sumovoyda. Sumovoy kredit olmasliklarini maslahat beraman. Sumovoy 32%, 30%. Valyutni 13%, 50%. Qayerdadir valyutni 8%, 10% desa aldanib qolmasinlar. Bu birinchisi. Ikkinchisi qayerdadir shunday joylarda hozir mana eshityapmiz. Siz dedi bosh to'lovni to'lang dedi yo mana shuncha dedi qaysi bankdan chiqishi dedik pasport berganingizdan keyin ma'lum bo'ladi dedi. Undaqa sistema yo'q. Pasport berganingizdan keyin qaysi bankdan chiqadi degan sistema yo'q. O'zi bitta Capital Bank hozir ishlab turibdi avtokredit bo'yicha. Qolgan banklar ham bor, lekin 3 kun, 4 kun, 5 kun haftalab yurasizlar. Capital Bankda 1 kunda chiqib ketasizlar. I Capital Bankda hozir arzon 13% valyutni kredit. Demak, 450 dollardan oyiga tushadi 5 yilga. Oldindan 6000 dollar to'laydi. Barcha xarajatlari ichida. 3 yillik bo'ladigan bo'lsa 5600 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 670 dollarni tashkil qiladi 3 yilda aziz yurtdoshlar. Premier full hamma narsasi bor. Lyuki bor, ABS bor, saka diskalarda nimasi bor, klimat kontroli bor, kamerasi bor, slipoy zona bor. Slipoy zonasi bor, bezprovodniy zaryadkasi bor, hamma narsasi bor xullas. Premier full pozitsiyasi 2023 yil, 2024 deb turib ko'p joylarda mana berib turibdi. Bitta texpasport almashgandan keyin 23 bo'lib qoladi. Kuzufi baribir 23. Gentralar bilan trekerlar faqat 23 berilyapti. Shuning uchun aziz yurtdoshlar qayergadir aldanib qolmasligingizni maslahat bergan bo'laman. Narxi necha pul beryapti? 20500 dollar. Davlat bahosini o'zi 21000, 21,5 ming dollar. Salonda. Qo'lda mana 20500 dollar, 23 bez probek, 0 avtomashinalar bemalol tashrif buyurishlaringiz mumkin aziz yurtdoshlar. Endi esa yurtdoshlar, xudo xolasa mana ukamiz bitta chiroyli bir qo'shiq aytadi. Shu bilan bir duo qilamiz-da, i yakunni yasab qo'yamiz. Ukajon, bironta ona haqidami, ota haqidami? Yaxshi, chunki ota-onalarimiz bular hammasi bu haqiqatni olib qaraydigan bo'lsak, hammamiz omonatmiz bu dunyoda. Bir ko'zingizni yumdingiz, bitta ochdingiz, 16 yosh, 15 yosh balaydingiz, qachon mashina olaman? Qachon men kattaraman? Qachon 20 yoshga to'laman deb niyat qilgandingiz? Bir qarasangiz 25 yoshda bo'lib qolgan ekansiz. Yana bir ko'zingizni yumdingizda qachon uy joylar olaman dedingizda, bir ko'zingizni yumdingiz, bir ochdingiz, qarasangiz 40 yoshdasiz. Yana bir ko'zingizni yumar ekansizda, bir ochganingizda 55-60 yoshda. Shunda tushunasizku, hayotda umri qisqa ekanligini da va tez o'tib ketganligini aziz yurtdoshlar. Shu uchun har ne'matni borida qadrlang. Har yoningizdagi aka-ukalaringizni, do'stlaringizni qanday inson bo'lishdan, bu inson homstemgan banda. To'g'ri, ba'zida adashadi, ba'zida xato qiladi, ba'zida yolg'on gapirib qo'yadi, ba'zida jahl qilib qo'yadi. Bu qisqa umr ekan, o'sha qisqa umrimizdan chiroyli foydalanaylik. Qo'limizdan kelguncha insonlarga yaxshilik qilaylik. Qo'limizdan kelmasa yomonlik qilmaylik. Qisqa fursat ichida ko'z ochib yumganingizda umringiz qanday o'tib ketadi-yu, bilmay qolasiz. O'sha uchun qariyalarimizni, yosh katta insonlarimiz ular omonat. Biz ham hammamiz omonat. Borida qadrlashni esdan chiqarmang. 2 dona non ko'tarib boring hech bo'lmasa, 2 dona non nima 10 ming so'm pul bo'lar ekan. Habir ko'nglini olib qaytasiz 2 dona shirin so'zingiz bilan. Esdan chiqarmasangiz so'rab qolgan bo'lardim. Ota-onalarimiz uchun esa bir chiroyli bir qo'shig'imizdan bo'lsa. Hayırlı diye iç içim tuli bana
yurtdoshlar, ko'nglingizni ko'tara olgan bo'lsak, bir chiroyli kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldirasizlar. Moshin olish majbur emas. Bu moshin olish ilinchida yurgan do'stlarga. Boyagida aytib o'tganimdek, imkoniyat bo'lsa olish kerak. Imkoniyat bo'lmasa, shunday insonlar bor, olishiga imkoniyat bor, hali ham velikda yuribdi. Qachon minadilar? 60 ga kirgandami? Ko'z nurini yo'qotgandami? Yoki qo'llari, oyoqlari qaltirab, tormoz bilan muftaga, rulga bormay qolgandami? Vaziyatdan foydalanib qolingizlar. Olingizlar, bir 4 kunlik dunyo o'tadi, ketadi. Eng yaxshisini mining, eng yaxshisini oling, eng yaxshi joylarda yashashga harakat qiling. Bizni nima qo'limizdan kelsa, qiynalgan insonlar bo'lsa, albatta biz mana Xudo xolosa endi ehsonga chiqamiz. Birgalikda sizlar yordam berib tursalaringiz bo'ldi, sizlarni qo'llab-quvvatlab tursalaringiz bo'ldi. Moshin olmagan insonlar esa yaxshi niyat qilib qo'ysinlar. Men ham albatta bir kuni moshin olaman deb turib. To'g'ri. Yelkamizda farishta turar ekanda, yaxshi so'zlarimizni ham, yomon so'zlarimizni ham, yaxshi niyatlarimizni ham, yomon niyatlarimizni ham hisobga olib boraverar ekan. To'g'ri. O'sha uchun aziz yurtdoshlar, barchani Allohim yaxshi niyatlarga yetirsin, ishlarini omadini bersin. Musofirda yurgan aka-ukalarimizni uyidan 7 qadam narida mehnat qilaman deb chiqqan yori birodar do'stlarimizni Allohim ishlarini rivojini bersin. Ilohim ota-onalari, farzandlari bag'riga sog'-salomat yetib kelishini Allohdan so'rab qolamiz. Hammani omadini bersin, yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin. Aka, bu videomiz oxirida bir narsani so'ramoqchi edim va vatandoshlarga aytmoqchi edim. Do'stlar, xalq dengizdir, xalq to'lqindir, xalq kuchdir degan o'zlaridan qolar gap yo'q do'stlar, mashhur shoirimiz tarixda aytib o'tib ketgan. Xalq bir-birini qo'llab-quvvatlab, haddes chiqsa, hamma do'stlar bir tomonga qarab sussa, hamma har tomonga emas, bir tomonga qarab sussa, sizlar aytgan narsa bo'ladi. Mana do'stlar, avtomobillar narxlari ham tushyapti. Bir paytlar bu narsalar orzu edi. Kerak bo'lsa mana Gentralar 20 mingga 18 mingga chiqib ketdi, hozirgi narxini ko'r. Kobaltlar 17 mingga chiqib ketgan, 16 mingga chiqib ketgan, hozirgi narxini ko'rdilar. Kommentariyada ko'p yozasizlar, jon akalar, to'g'ri, sizlarni ham tushunamiz. 1 so'm pul topish nafaqat O'zbekistonda, balki chet yurganlar ham oson emas jiga. Shuning uchun Lider Auto City rahbari Rahmon aka o'z og'zi bilan aytayapti. Avtokredit olish majbur emas. Bu kimlar uchundir imkoniyat deyapti. Biz taklif bilan chiqamiz, tanlov o'zingizlarda qo'yilardi. Shuning uchun do'stlar, negativ yozmasdan yaxshi niyat qilib, chotki bo'lib, kerak bo'lsa odamlar Rossiyadan to'g'ri uyiga ham bormayapti. Shu dargohga kelib, aka, sizdan bitta chotki salafa mashinani minib, uyiga kirib bormoqchiman deb yaxshi niyat qilib, 2 yil, 1 yildan beri kuzatayotganlar bor. Videolarimizni boshqa ham bemalol ko'rsanglar bo'ladi do'stlar. Demoqchi bo'lganim, hamma narsa niyatga bog'liq. Allohdan so'raylik, Alloh beradi, sababini ham qilib qo'yishni unutmaylik. Va jigarlar, musofir yurganlarga addeni rahmat, chunki sizlar qo'llab-quvvatlab, battel chiqilyapsiz, serialni singar ko'rib boryapman deyapti jigarlar. Nafaqat bu avtosavol, mashina olmaydiganlar ham Rahmon akaga katta rahmat deyapti. Kimlardir bu videolardan motivatsiya olyapti, kimlardir xulosa chiqaryapti. Ya'ni kimlargadir o'rnak bo'lyapmiz do'stlar. Inson qilganini inson qiladi. O'sha gap, sizga ikkita qo'l, bitta burun, ikkita oyoq bor. Atrofga boqinglar, kimlardir qanaqadir yashayapti, yana kimlardir qanaqa yashayapti do'stlar, xulosa qilinglar. Kimdir sahar turib kech o'tyapti, tinmayapti, soqqani qilyapti deganlar. Rahmon aka, videoni oxirida yana bitta narsa, O'zbekiston Respublikamizga katta xushxabar. Bu bugun o'zimizni taniqli sportchi O'zbekistondan aka Andijon Shahrixon degandan bir sizga o'xshab nuldan chiqqanda, bir kambag'al oiladan chiqqan 30 yoshli, 31 ga kirgan Nursulton Ro'ziboyev degan akamizni bugun jangi bordi. Amerikada aka bitta suyunarli, qonarli tomoni chekka bir qishloqdan turib-turib butun boshli o'sha yer yuzidagi katta davlatni eng katta shoulardan birida bu jang UFC, universal jang, UFC ko'pchilik biladi. Ko'pchilik o'zbeklarimiz hali mana soat 1:14 bo'lsa, 12-may bugun sahar bo'yi bor-da aka. O'zbekiston bayrog'ini shu bola uje o'zbeklar ichida 2 marta tarixga kirib UFC jangchisiga aylandi. 2 jangchimiz 2 marta podryad yutdi-da. Bugun ham o'sha amerikalik bora bilan jangi bor. Ko'pchilik o'zbeklar lekin maladesi qoil qolyapman. O'sha tashkilotni prezidenti ham Dana White ham daji qoil qolyapti. Kommentariyada shunaqa o'zbeklar bir-birini padda chiqib bayroqlar qilyapti-ku, bu tarixda kam uchraydi. Shunday. Shu qolyapti, xullas.
Shu bolaga bir omad tilaysizmi? Nima deysiz? Endi siz ham baribir el tanigan, yurt tanigan odamsiz-da, trenddagi odamsiz aka. Nima deysiz? Alloh sog'ligini bersin. Har bir qiladigan shu jangida g'alaba qozonib, iloyim yurtimizga sog'-salomat, xursandchilik bilan yurtimizni butun dunyoga tanitadigan yigitlar shular. To'g'risi, bizni O'zbekiston tanisa, bularni butun dunyo tanishini Xudodan so'rab qolamiz. Allohim omadingizni bersin, ishlarini rivojini bersin. Faqat jangda olg'a g'alaba bilan O'zbekistonga kirib kelishdi, iloyim nasib qilsin. Sportchilarimizga omad, sportchilarimiz hozir zo'r ketyapti. Butun aytaymanku, bizni mana kuzatib turgan butun O'zbekistonda sportchilar, davlat organlarida ishlaydiganlar, pajarnikdan ishlab tortadiganlar, mardikorgacha, mardikordan tortib eng oxirgi haliga davlat tashkilotlarigacha mana bizni kuzatib boradi. Bizni kuzatib turgan va kuzatmay turgan bo'lsa ham butun O'zbekiston o'zbek aqliga, O'zbekiston aqliga barchasini omadlarini bersin. Sportchilarimiz faqat olg'a, faqat O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib, yutuqlar bilan O'zbekistonga qaytib kelishini Allohdan so'rab qolamiz. Nursulton ukamizga ham Allohim omadini bersin. Mana shu yerda bayrog'imizni ko'tarib, birinchi o'rinda olib, butun dunyoga tarqatib kelishini Allohdan so'rab qolamiz. Ishlariga omad, sog'lik bilan, yorug' yuz bilan mana shu yerga kirib kelishini inshaalloh so'rab qolamiz, Xudo xolasa. Bayram bo'ladi. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlaganlar uchun katta rahmat do'stlar. Eldan elga naf, bizdan like'ni bosib qo'yinglar, ijobiy fikrlarni izohlarda qoldiringlar. Shunday. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Lider hafta setiga ham 100 mingta bo'lishga Xudo xolasa oz qoldi. Hayotidan noliydiganlar uchun esa bir so'zimiz bor. Hayotingdan nolisang, qabristonda sayr et dedi. Unda shohu va gado hammasi tengdir dedi. Sog'ligiga shifo topolmay yotgan insonlar qancha, butun dunyosini beraman degan. Siz kommentariya yozib turibsiz, sog'lomsiz-ku do'stlar. Qalbingizni go'zal qiling, qalbingizni ochiq qiling. Ichingizda qora niyat, qora qalbingizdagi boyagi narsalarni shart emas, kerak emas demoqchiman. Negativ fikr bildirib kerak emas, ne tolka menga. Hech kimga negativ fikr bo'lishini xohlamayman. Inson o'zini qandayligini o'sha negativ fikrlarda bildirib qo'yadi-da. Qalbi ochiq, toza insonlar undaqa negativ fikr bildirmaydi. Mayli, Alloh ularga ham qalbini go'zal qilsin deb so'rab qolamiz. Faqat joningiz sog', qo'lingiz but, ko'zingiz but, Allohga shukr qilib, faqat yaxshi niyat qilib, yaxshi narsalar yozishingizni so'rab qolamiz. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Kelgusi yana video qilgunimizcha sog' bo'lasizlar aziz yurtdoshlar. Hammalarga rahmat, e'tibor. Xayr. Oxirgi video yasab bo'lsin.